Voy, ana nima har Hozir xil. Bolangiz gapirishni boshladida. Boshladi, ha. Logopedga qatnamasdan. Yo'q, logopedga bormadi, faqat shu sizni dori ichdik. Hali toklar, misol uchun, qanaqadir boshqalar qilganingiz yo'q. Yo'q. Лечения lar, apparatlar olganingiz yo'qda, уже полноценно yaxshi. Doringizni o'zidan. Boshi o'zi qanaqa, eski holatini mana man aytib beraman. Boshda birinchi kelgandagi holatida, ha, bismillah, ko'rsatib bera qolay sizlarga. Birinchi kelganda holatida bolada miyasida mana bunaqa геморрагический o'sha кровоизлияние boshida, mamitada judayam kuchli qon quyilishi, mana bu ikkita gematomalar turgan bo'lgan edi. И bugungi kungi holat bo'yicha отчет imizda mana umuman бордовый lar qolmagan, top toza, judayam zo'r. Сосуд larni ana ishlamasliklari bor edi, giperfunksiya.